Bir paytlar men o'sha kino industriyaning ichida yurgan paytimda o'sha obro' e'tiborni ichida o'sha hamma dunyoviy narsalar hammasi jamlangan paytda bir voqea bo'lgan. Endi buni hozir zikr qilib o'tirish shart emasdir. Bir voqea bo'lgan, zapretga tushib qolganman xullas. Zapretga tushganimda ham eshiklar yopilgan. Hamma eshiklar, kino industriya bo'ladimi, musiqa bo'ladimi, o'sha televideniya hammasi eshiklar yopilgan, hech kim bilan ishlash xohlamagan. Atrofdan o'sha ko'pchilik nima deydi? Anu ko'chani tilda aytganda bratan deganlar hammasi yo'q bo'lgan. Ya'ni bir ham yolg'izlik bo'lgan, ham ishsizlik bo'lgan, qarang. Ham o'sha odamlar qo'rqish boshlagandi. Men bilan muomala qilishga. O'sha paytlarda menga hayotimdagi eng musibatli paytdek tuyulganda menga o'sha holatlar. Chunki uyda o'tirib qolishlik o'sha stress, depressiyalar bo'lib qolgan. Tushunmaganimdan bo'lgan-da bu, tushunmaganimdan bo'lgan o'sha narsa, qarang. Lekin vaqt o'tib shuni bildimki, aslida o'sha voqea men bilan bo'lgan voqea. Hayotimdagi eng yaxshi voqea ekan dedim. Eng yaxshi holat voqea shu bo'lgan ekan dedim. Chunki bu narsa hidoyatga eshiklarni ochib berdi-da. Botin narsadan chiqib ketishligimga sabab bo'ldi. Bu narsani ketidan juda ham katta foydalanib ko'rdim-da. Alhamdulillah, alhamdulillah. Lekin o'sha paytda tushunmaganman. Bu Alloh taoloni Latif ismidan. Alloh taoloni Latif degan ismi bor. Latif degani sizga bildirmasdan yaxshilik qiladi. Bir yaxshilik qiladi. U yaxshilik sizga musibat ko'rinishda keladi. Musibat ko'rinishda keladi. Keyin siz uni yoqtirmaysiz. Yoqtirmaysiz. Nafsga yoqmaydi. Lekin uni ichida yaxshilik berkitilgan bo'ladi. Uni vaqt o'tgandan keyin tushunadi odam. Vaqt o'tgandan keyin deb qoladi. O'sha ish zo'r bo'lgan ekanligini, aslida yaxshilikka bo'lgan ekan deydi.